Assalomu alaykum, Psixomed 24 YouTube sahifasi aziz obunachilari. Bugun ko'plab sahifamiz kuzatuvchilari tomonidan berilgan savollarga aynan markazimiz mutaxassislari tomonidan javob olishni boshlaymiz. Bugungi mehmonimiz birinchi mutaxassisimiz Psixomed klinikasi rahbari, psixiatr, psixoterapevt Zebunso Ahmedova bilan bo'lib o'tadi. Bugungi suhbatda aynan mutaxassisimizga kuzatuvchilar tomonidan berilgan savollarga batafsil javob olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum ustoz, xush kelibsiz bugungi suhbatga. Avvalo siz bilan suhbatni tashkillashtirishdan oldin kuzatuvchilarimizdan ko'plab savollarni yig'ib oldik va ushbu yo'llangan savollarga bugun batafsil javob berishga harakat qilamiz. O'zi birinchi suhbatni boshlashdan oldin shunaqa savol berishimiz kerak. Zebunso Ahmedova o'zi kim? Faoliyati qanaqa faoliyat yuritadi va qayerlarda o'qigan? Agar o'zimga savol beradigan bo'lsam, Zebunso Ahmedova kim deb? Zebunso Ahmedova ona, buvi, qaynona, turmush o'rtoq va xalq uchun bir xizmat qilayotgan bir mutaxassis. Mutaxassis sifatida mening diplomlarim 1995 yili men Toshkent davlat meditsina oliygohini tugatganman. Reumatologlik kasbi bo'yicha mening birinchi mutaxassisligim men reumatologman. Demak, kuzatuvchilarimizga aytib qo'yishimiz kerak, birinchi mutaxassisliklari reumatolog shifokor. Reumatologiya bo'yicha men klinik koordinatorani ham tugatganman. Endi taqdir taqozosi bilan 3ta farzandli bo'ldim. 30ga kirayotgan o'g'lim bor, 2ta qizim bor, 3ta nevaram bor va shu jarayonda men bir necha muddat bolalar bilan, farzandlarim bilan, farzand tarbiyasi bilan shug'ullanganman. Turmush o'rtog'im ham shifokorlar. Endi bir 25 yildan beri shifokor emaslar, boshqa kasbga o'tib ketganlar, ammo men o'zim shifokor bo'lganligim uchun hayotimda o'sha mening hayotimda paydo bo'lgan muammolarni shifokor bo'lib yecha olmagan paytimda oldimga maqsad qo'yganman. Psixiatr, psixoterapevt bo'lish uchun oldimga maqsad qo'yganman. Qisqacha klinika faoliyati haqida ham ma'lumot bera olasizmi? O'zi tashkil qilishda nima turtki bo'ldi? Qachondan beri faoliyat yuritadi? Klinika tashkil qilguncha bo'lgan yo'lim o'sha boyaga aytgandek, men 30 dan endi o'tgan yoshimda men otam yo'qotganman va chuqur depressiyaga tushganman. Menga aytishadiki, o'zingiz nevroz bo'lganmisiz? Munchalik bizni tushunasiz. Biz ayta olmagan narsangizni aytib berasiz, deyishadi. Yo'q, men nevroz bo'lmaganman. Ammo qandaydir depressiya boshimdan o'tgan, o'sha otam yo'qotganimda. Va dadamda bir shikoyat bo'lganki, ovqat yemay qo'yganlar. Ovqat yemay qo'yganlarda doktorlar ovqat yeyish istagini paydo qiladigan dori yo'q deyishgan. Ya'ni ovqat ishki hamma narsa bor. Ovqat bor, oshqozon yaxshi, 12 barmoq ichak yaxshi, o't yaxshi, lekin ovqat yemay qo'yganlar. O'shanda bir doktordan so'raganmanki, nima qilsam? Dadam ovqat yedilar deganimda, dunyoda shunaqa metod bor, gipnoz degan metod bor. Agar gipnoz olsalar mabodo ovqat yeb ketishlari mumkin deganlar. Shu 16 yil, 17 yil bo'ldi bu voqeaga. 17 yil oldin men gipnolog qidirib gipnolog topolmaganman va oldimga maqsad qo'yganman. Dadam o'tdilar, lekin men mana shu sohani men o'rgansam, kimnidir otasiga, kimnidir onasiga, kimnidir xolasiga yordam kerak bo'lsa, men yordam bersam deganman. Shu bilan unutib ketdim. Bu gap unutildi. Unutildi va men chaqaloqim bor edi. Shu bilan chaqaloq bilan ora bo'ldim. Ammo o'zim o'sha depressiyaga tushib, hali bir ishasi yoqmay, ota yo'q, azador bo'lib dunyo aylanishga ketdim. Men Yevropani aylandim, Fransiyada bo'ldim, Yevropaning dengizlarida yurdim.
Ama o'sha kayfiyat, o'sha depressiya, dünyanın qiziq emasligi, farzandlarim borligi, hech narsa ko'zimga ko'rinmasligi menda yo'qolmadi va O'zbekistonga qaytib kelib turmush o'rtog'im bildilarki, onam bildilarki, men hali depressiyadan chiqolmadim. Ya'ni bir kemtiklik bordek, hali bir narsa kam. Faqat kemtik emas, bu kasallik. Endi chuqur kasallik emas, endi depressivni epizod bo'lgan bar menda. Va turmush o'rtog'im aytdilarki, bir psixolog kerak sizga deb va meni birinchi ustozim Toyota kompaniyasida psixolog bo'lib ishlagan ekanlar, adashmasam, shu inson O'zbekistonga ish bo'yicha kelib qoladilar, Algirdis degan psixolog va ular menga mana shu depressiyadan chiqish uchun bir suhbat qildilar, konsultatsiya qildilar. Shu konsultatsiyada menga bitta narsa hayron qoldirdiki, nimaga men dadam haqida gaplashmayaptilar? Nimaga meni xalatim haqida, nimaga meni kasbim haqida gaplashyaptilar degan narsa meni hayratlantirdi. Ya'ni yoqmadi desam ham bo'ladi. Ya'ni men g'am haqida gaplashishni xohlayapman. Men bilan o'sha o'lgan dadam haqida gaplashishni xohlayapman. U inson esa o'sha qanday o'qish bitirganligim, qanaqa kasallar ko'rganligim, qanaqa kasallar tirilganligi, qanaqasi o'lganligi, qanaqasi shular haqida gaplashdi. Menga to'g'risini aytsam, yoqmadi. Yoqmadi, lekin uyga kelib, menga bu bir urug' bo'ldi. Urug'i berdiki, men uyga kelib yana o'sha kasbim haqida, men diplomim haqida o'ylamay qo'yganimga 13 yil bo'pti, 14 yil bo'pti degan narsa paydo bo'ldi. Va endi otam o'tdilar-u, men va'da beruvdim. Shu gipnolog bo'laman deb va'da beruvdim. Men xalatimni kiysam-chi yana, yana kasbimga qaytsam-chi, yana o'sha kasbim ichida gipnologlik mumkinmi-kin degan savollar paydo bo'ldi. Va Toshkent davlat meditsina universitetiga qaytishdan oldin men Nizomiy davlat universitetini amaliy psixologiyasini o'qib tugatdim. O'qib tugatganimda o'qituvchilar menga savol nazar bilan qarashardiki, siz shifokorsiz, nima uchun psixologiyani tanladingiz? Yana boshqa yo'l bormi deganimda, albatta boshqa yo'l bor, psixoterapiya yo'li bor. Ya'ni siz vrach bo'lib psixoterapevt hamda psixiatr bo'lishingiz mumkin deganda, men yana endi yana o'qishga kirdim. Va o'zimni tikladim. Juda ham ko'p kitoblar o'qidim, juda ham ko'p nimalar qildim va ichimga bir kuch paydo bo'ldiki, yana ham o'sha dadam, yana ham o'sha otam men narigi dunyoga bir narsa jo'nata olamanmi? Narigi dunyoga bir tuynik bormiki? Va qo'limga bir kitob tushib qoldi. O'sha kitobni ochib ko'rsam, mening patarri buzurg'orimni xotirasiga bag'ishlayman degan bir kitobda yozuv paydo bo'ldi. Yig'lab yubordim. Chunki o'sha tuynikni topgandek bo'ldim. Men kitob yozsam-chi, balkim narigi dunyoga tuynik bo'lar, mana yozgan kitobimdan kelgan savob odamlarga yordam bo'lar deb men kitob yozishni boshladim. Shu kitob yozish barobarida men O'zbekistonda birinchilardan bo'lib psixologik konsultatsiya markazini ochdim. U paytda psixologik konsultatsiya markaziga odam kelishi juda ham qiyin davrlar edi, chunki odamlar psixolog bilan psixiatrni ajratisha olmasdi va psixologga borish kerak desa, men jinnimasman-ku deyishardi. Shu bilan bir 6 yillar davomida men ham kitob yozib, kitob chiqarib, ham o'sha psixolog yordam markazini yuritdim. Shu joyda men Qozog'istondagi psixologlarni o'qitishni boshladim. Va o'zim chet elda o'qishni boshladim. Ya'ni Germaniyadan, Amerikadan ustozlar topib, ularni konsultatsiyalarini, ularni darslarini o'sha shunaqa darslar bor, perevodchik bilan darslar bor, o'shlarda o'qib, sertifikatlar olib, o'rganishni boshladim.
Keyin bir kuni O'zbekistonda 2019-yili psixiatriyaga xususiy, ya'ni xususiy davolash markazlariga ham psixiatrik yordamga ruxsat berildi. 2019-yilda muhtaram prezidentimiz shunaqa ruxsat berdilar va o'sha paytda men birinchilardan bo'lib O'zbekistonda psixoterapiya va psixiatriya yordam markazini ochsam degan bir menda nima paydo bo'ldi, qaror paydo bo'ldi va sog'liqni saqlash tashkilotidan vazirlikidan litsenziyadan o'tib psixoterapevtik yordam klinikasi, ambulator klinikasi degan litsenziyani oldim. Endi bu litsenziyani olish bu yana ham mas'uliyatli bo'ldi, chunki bu yerda o'sha har xil dori qatlami bilan ishlash, boshqa qatlamdagi insonlar bilan o'sha sog'liqni saqlash vazirligi talablari bilan ishlash degan oldingi mas'uliyat paydo bo'ldi va men klinik psixologlarni, psixiatrlarni, psixoterapevtlarni ishga taklif qilib, jamoa tuzib ishlashni boshladim. Hozirgi kunga kelib o'sha Psixomet 24 klinikasi mana litsenziyalangan klinika ko'rinishida bir 3-chi yil mana ishlab kelyapmiz. Umumiy psixologlik faoliyatimda, ya'ni psixologik yordam markazi sifatida faoliyat ko'rsatishim 2011 yildan deb aytadigan bo'lsak, 10 necha yildan oshib ketdi. Ammo o'zimni vrachlik faoliyatimga 35 yil bo'ldi. 35 yillik o'sha vrachlik faoliyatim hamda mana shu klinikani ochish jarayonida 12-15 yillik faoliyatim mavjud. Bizning klinikamizda klinik psixologlar, psixologlar, psixiatr hamda psixoterapevtlar ishlab kelyapmiz. O'zi klinika qaysi sohalar bo'yicha ko'proq faoliyat yuritadi? Ya'ni qaysi sohadagi bemorlar, insonlar ko'proq murojaat qilishadi? Ma'lumki, psixiatriya ikkita psixiatriyadan iborat. Katta psixiatriya va kichik psixiatriya deymiz. Katta psixiatriyaga международный классификация болезней deymiz, ya'ni xalqaro o'sha kasalliklar klassifikatsiyasida psixiatriya F degan kod bilan chiqadi. F kodida o'sha F20 lar bu shizofreniya, ya'ni katta psixiatriya bo'lsa va F70 dan keyingilari bu ruhiy rivojlanishda ortda qolishi, oligofreniyalar va demensiyalar. Biz mana shu o'rtasida kichik psixiatriyada ishlaymiz. Demak, bu Jahon sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan qo'yilgan kriteriyalar. Butun Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bo'yicha o'sha katta psixiatriya va kichik psixiatriya mavjud bo'lsa, katta psixiatriya bu o'sha uchotga olinib, nazoratga olinib, O'zbekistondagi psixiatriya qonuni asosida ishlanadi. Biz ham o'sha qonun asosida ishlaymiz. Ya'ni u joyda o'sha davlatning maxsus psixiatrik dispanserlarida uchut, ya'ni psixiatriyaga uchutga olinib, ya'ni nazoratga olinib, o'sha joyda tirgakka olinib, o'sha joyda davolaniladi, kuzatiladi, doimiy kuzatuvda bo'ladi. Biz esa kichik psixiatriyada ishlaymiz, ya'ni biz hech qanaqa hech kimni nazoratga olish yoki nima qilishga haqqimiz yo'q. Bu insonlar sog'lom insonlar, ya'ni ruhiy jihatdan sog'lom inson. Ammo bu saha kasalligi deyiladi, ya'ni sog' bo'lib sog' emas, kasal bo'lib kasal emas. Ya'ni ularda ruhiy buzilishlar bor, ammo psixiatrik, to'liq psixiatrik kasalligi yo'q. Mana shu joyda patologiyaga o'tib ketmagan.
o'tadi, o'tmaydi deyilmaydi, bitta diagnoz deyiladi. Ya'ni kimdir nevrozdan shizofreniyaga yoki bunga o'tadi degan gap noto'g'ri. Bitta diagnoz bor. Ya'ni biz shu psixiatriyaning shu bo'limida ishlaymizki, bu bo'limi hech qanaqa nazoratga olinmaydi, uchotga olinmaydi, lekin bu kasallar ga albatta psixiatr va psixoterapevt yordam kerak va ular o'zlarini kasal ekanligini ham psixiatrga muhtoj ekanligini ham psixoterapevtga muhtoj ekanligini ham ba'zan bilmay yashashadi. Ya'ni ular mundoq qaraganda sog'lom, lekin ular yaxshi yashasha olmaydi. Bu nevrozlar, bu o'sha shaxs buzilishlari, bu situativ depressiyalar, umuman kichik depressiyalar deyiladi. Ya'ni o'sha depressiya ham ikkita turdan iborat. Katta psixiatriyaga taalluqli depressiya, katta depressiya deb ataladi yoki endogen depressiya deb ataladi va kichik psixiatriyaga mansub depressiya, bu kichik depressiya yoki nevrotik depressiyalar deb ataymiz. Biz mana shu kichik depressiyalarda, nevrozlarda, shaxs buzilishlarida, somatoform buzilishlarda ishlaydigan klinikamiz. Demak, bu o'zingiz faoliyatingiz markazida boshqa oilaviy masalalar bo'yicha, farzand tarbiyasi bo'yicha boshqa yo'nalishdagi mutaxassislar ham faoliyat yuritadi. Albatta, biz O'zbekiston qonuni asosida ishlar ekanmiz. Bizga bu faoliyat turi ham mumkin. Mumkin. Ya'ni bizda o'sha mana shu firmani qoshida psixologlar ishlab, shu qatori mening ham psixologlik diplomim bo'lganligi uchun bola tarbiyasi, o'g'rilik, bola yaxshi o'qimasligi, boladagi nevrozlar yoki aytaylik oilaviy er-xotin munosabatlaridagi krizislar, bu holatlarda ham bizning klinikamiz ishlaydi. Shu paytgacha Zebunso Ahmedovani juda ham bir jumbushga keltirgan, hech qachon xayolidan chiqmaydigan, doim eslab yuradigan bir holat, ya'ni mijozlar orasida kuzatilganmi? Ya'ni qanaqa muammo sizga juda ham bir qattiq ta'sir qilgan shu paytgacha mijozlaringiz orasida? Agar hozir men halol gapirib aytadigan bo'lsam, aytkim kelmayapti. Ammo bitta narsani aytaman. Ko'chada devonadek bo'lib yig'lab yurgan insonni ko'rgan bo'lsangiz, o'sha men bo'lganman. Yana bitta narsani aytaman. Ko'chada prokuraturaga kirsammikin, hozir kirsammikin, qanday qilsam ekan deya insonni ko'chada ko'rib qolsangiz, u men bo'lganman. Men shu holatga tushganman. Nima deb aytsam sizga? Men xalqqa aytgim kelmayapti. Но agar bir uchini chiqarsam, bu yo'q, ayta olmayman. Ayta olmayman. Bu ham uyat, ham jamiyatning ojizligi, ham men u narsani ishim yordam bera olmasligi menga juda qiyin bo'lgan. Demak, Zebunso Ahmedovanda ham faoliyatida bunaqa og'ir vaziyatni kuzatilgan. Ko'p kuzatilgan, lekin keyinchalik balki men bu narsani shifokor sifatida qabul qilgandirman, lekin birinchi marta men qiynalganman. Ya'ni o'g'li onasiga tashlanganligini ona aytib berib, nima qilaman deyotganda men juda qiynalganman. Tushunarli. Xo'p, hozir aytib o'tdingiz, ya'ni bu sohani tanlaganimdan keyin bir qancha yo'llarni bosib o'tdim. Ya'ni qaysidir ma'noda bu sohani tanlashingizga nima turtki bo'lganligini ham aytib o'tdingiz, bu savolga javob berib o'tdingiz. Hozir shu sohada faoliyatini boshlamoqchi bo'lgan, ya'ni psixologiya, psixoterapiya sohasida qiziqib yurgan universitet talabalari, yoshlar, ko'pchilik bu sohada qiziqishi baland. Ularga qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Shu faoliyat sohada yetuk mutaxassis bo'lish uchun. Bilasizmi, xalqni ichida bir tushuncha, xohlaysizmi, xohlamaysizmi, bir tushuncha paydo bo'ldi. Men farzandimni doktor qilsam, sog'lom yashayman. Har doim farzandim
doktor bo'lganligi uchun men kasal bo'lsam tuzalishim oson. Yo, unaqa emas ekan. Men farzandimni psixolog qilsam ajramaydi. Oilasi tinch bo'ladi, bolasini zo'r tarbiyalaydi. Yo, kechirasiz, unaqa emas ekan. Men farzandimni katta kitobni yodlatsam, to'liq amal qilar ekan. Yo, kechirasiz, unaqa emas ekan. Ya'ni psixologiyaga o'zini farzandlarini kirgan shu sohada o'qigan deyotganda ota-ona nimani o'yladi ekan, bilmayman. Shu sohaga kirib kelayotgan qiz va yigitlar nimani o'ylayapti ekan, men bilmayman. Lekin bitta narsani bilaman. Psixolog ham, talaba ham shu psixologiya yo'lini tanlatayotgan ota-ona ham bitta narsani bilishi kerak. Hayot davom etaveradi. Psixologni hayotida ham, hatto meni hayotimda ham muammolar, kamchiliklar, balandpastliklar bo'laveradi. Talaba ham xuddi shunaqa, uni otasi ham, onasi ham xuddi shunaqa. Qizi psixolog bo'lib qolganidan ona o'zini ruhiy salomatligini tiklab ololmagan bo'lishi mumkin. O'zini farzandini psixolog qilib o'qitib, o'zi ona sifatida ruhiy salomatligini, balkim nevrozdir, balkim charchagandir, balkim asabiydir, tiklab ololmagan bo'lishi mumkin. 100%. Ya'ni psixologni bilimi bor ekan, uni kimgadir bo'lisha oladi. Ammo o'sha bilimni ba'zan o'zi ham ishlata olmasligi mumkin. Shuning uchun bu sohaga kirib kelayotgan inson bilishi kerakki, og'ir yo'l. Og'ir yo'l. Talabalar uchun eng og'iri, voy, hali siz yosh ekansiz, kip-kip sizga aytamanmi dardimni degan gap, 10 yillar, masalan 22 yoshda 24 yoshda institut bitirgan bo'lsa, 32 yoshga kirguncha shu gap eshitish mumkin. Bu talabalarga juda ham katta udar. Men xohlamasdim buni, to'g'risi. Но ko'zim ko'rayotgan, quloqim eshitayotgan, guvohi bo'layotgan voqealardan kelib chiqib aytamanki, mana shu zarbalar yosh talabalarga qattiq ta'sir qiladi. Buni ko'rib turibman. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, endi psixolog bo'lgandan keyin har xil qatlamdagi odamlar ishlashga to'g'ri keladi. Yigitlar qizlar bilan, ayollar erkaklar bilan, erkaklar ayollar bilan qolib ishlashga, uni hayotiga, uni qalbiga, uni so'zlariga, uni hissiyotlariga kirishga to'g'ri keladi. Qaysidir turmush o'rtoq xohlamaydi. Yo'q, siz faqat ayollar bilan ishlaysiz deydi. Vaholanki unaqa bo'lmaydi. Siz o'sha ayol bilan ishladingizmi? Uni turmush o'rtog'iga aytadigan gapingiz paydo bo'lib qoladi. Siz uni farzandi bilan ishladingizmi? Ham otasiga, ham onasiga aytiladigan gaplar paydo bo'lib qoladi. Mana shu narsa ham, ayniqsa bizning o'zbek mentalitetida kadrni, mutaxassisni yaxshi mutaxassis bo'lib yetishishiga bir to'sqin bo'ladi. Bo'lyapti. Endi men qo'limdan ishlasa kelmaydi. Ya'ni unaqa bo'lmaylar. Bu ham kasb, bu olmayman. Lekin bilamanki shu qiynaydi. Bu men ko'rgan, boshqalar ko'rmagan narsa. Endi men ko'rgan va boshqalar ham ko'rgan bir narsa aytaman. Kitob yo'q. Masalan, biz men vrachman. Anatomiyani o'qiganimizda mana shuncha 3ta kitob bergan. Anatomiya 1, anatomiya 2, anatomiya 3. Ya'ni nervlar, suyak, anatomiya 1 mande, anatomiya 2 muskul, anatomiya 3 nerv. 3ta mana shunday kitobni где-то 5 kilo bo'lsa kerak, mana shunday kitobni ko'tarib uyga olib ketganman. Har bitta varag'ini ochib o'qiganmiz. Undan tashqari institutga kelib, suyak ushlab ko'rganmiz. Muskul ushlab ko'rganmiz, kechirasiz, o'likni ushlab ko'rganmiz. Ammo psixologiyada
qaysi fanni o'tgan taqdirda ham fanni nomi bor, o'qituvchisi bor, leksiyasi bor, kitobi yo'q va praktikasi yo'q. Hamma narsa bor. Mana o'ylab ko'ring. Chopon bor, tufli bor, shapka bor, sochi yo'qligi parikam bor. Lekin ichidagi madide jasad yo'q. Leksiya bor, chopon bor, kepka bor, do'ppi bor, ro'mol bor. Ya'ni ko'rsatma, konspekt, uyga vazifa, unga baho qo'yish, hammasi bor. Lekin uni ishlatadigan praktika yo'q. Va uni ishlatgandan keyin xato qilgan bo'lsa, men mayda xato qildimmi? Supervizya yo'q. Ya'ni xato qilgan bo'lsam, qatta xato qildim. Kim menga ko'rsatib beradi meni xatomni? Men bir bola bilan ishladim. U bola onasini anaqa yulib tashar ekan. Shunga menda ishlovdim, nacha mandaqa bo'ldi. Menga bormi bironta meni o'qitayotgan 20 ta ustozdan bittasi degan savolga javob yo'q. Mana eng qiyini mana shu. Kitob yo'q, praktika yo'q. Kitob ham yo'q, kitob bo'lishi kerak. Qanaqasiga institut bor, institut fakulteti bor. Fakultetda darslar bor. Darslarda ustozlar bor. Ustozlarning qo'lida ukaska bor, mandoq qilib nimasini ochib mana ko'rsatadi prezentatsiyasi. Lekin o'sha studentning qo'lida kitob yo'q. Qanaqasiga? Mana bizni psixologlarimizni eng katta talabalarimizni qiynoqqa soladigan narsa. Hozirgi kunda ko'plab ko'ryapmiz psixologlarga nisbatan turli xildagi ya'ni negativ so'zlar, negativ qarashlar bilan xalqimizda chiqyapti. Bunga yechim sifatida bir yo'l ko'rsata olarmi deysiz? Masalan, bunga qarshi psixologlar ham faoliyatini bir ilmiy tomonlarini ko'rsatib bersa yoki qanaqadir jihatlarni yoritib bersa bu qarashga nisbatan insonlarda ijobiy fikr shakllangan bo'larmidi? Aytaylik, siz bozorga bordingiz. Nok olasizmi? Olma olasizmi? Anor olasizmi desam, yo'q, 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 yo'q dedingiz. 30 ta oldingizga chiqqan sotuvchi ketdi. Nimaga? Sizda filtringiz bor. Siz yo'q deyapsiz. Menga olma kerak emas deyapsiz. Ehtiyojim kerak emas deyapsiz. Endi siz bordingizda bozorga. U bozor nimaligini bilmaysiz. Masalan, aytaylik, O'zbekiston mevasi emas. Aytaylik, chet elda, masalan, Vietnam degan mamlakatda boshqacha mevalar bor. U sizga olib kelyapti deb aytayapti. Zo'r deyapti. Yisanmi deyapti. Siz nima deysiz? Hayron bo'lasiz, yo'q desiz, atalib kelgansiz, yeb ko'rishingiz kerak. Yo'q desiz, baribir o'sha narsani ta'mini bilgingiz kelyapti va bittasini olib yeb ko'rasiz baribir. Yoqmaydi sizga. Bizda ham jamiyatimiz hozir mana shu etapda, filtr yo'q etapida. Filtr yo'q. Ya'ni xalq filtrga ega bo'ladi. Qanaqa qilib psixologni tanlashdi? Qanaqa qilib kursni tanlashni, qanaqa qilib kursni ichidagi ma'lumotlarni unga qanchalik foydali ekanligini tanlashni o'rganadi. Shunda bizning jamiyatimiz nima deydi? Yaxshi psixologlarni tarbiyalaydi. Psixolog o'zini tarbiyalamaydi. Jamiyat yaxshi psixolog tarbiyalaydi. Mana tarbiyalash etapi ketdi, boshlandi. Ya'ni bu chet elda ham aytaylik Amerikada, Gollandiyada hamma joyda bu etap bo'lgan. Men Rossiyada ham bo'ldi, Blinovskayani hamma orqasidan yurishdi yoki qandaydir bir kompyuterga kirib bir programma bor ekan, bosib chiqarsang ekan, bosib chiqib undan ham o'tishdi xalq. Undan keyin yana bitta daftar tutasan degan ekan dedi. Undan ham xalq o'tdi. Undan keyin bir qandaydir bir doskalar ustiga chiqasan ekan dedi. Undan ham xalq o'tdi. Ya'niki xalq ekspertlik tizimini ya'ni uni filtrlashni o'rganadi. Shunda
yaxshi psixologlar qoladi. Talabga javob bermaydiganlar ketdi. U qonun bilan, u cheklov bilan, u ustidan kulish bilan masalan sizga aytaman, sizdami? Sen ismi yok mu? Xitoy tovarlarini xalq kiyib ko'rganda, shu xalq kiyib ko'rganda bitta krossovka bir haftada ochilib ketgan, bitta futbolka, shunaqa kalta futbolkalar kelgan, qorni ko'rinib qolgan va bilishganki, endi bu bo'lmasa ekan. Bir marta yuvilganda kichkina bo'lib qolgan, bo'lmasa ekan. Endi ular tushunganki, mana bu, mana bu, mana bu firmalar va mana bu davlatni ishlab chiqarayotgan kiyimi, oziq-ovqati, mahsuloti bizga to'g'ri kelar ekan degan filtr paydo qildi. Filtr paydo qilib, o'sha filtr bilan kiyim, oyoq kiyim sotib olishni boshladi. Yoki palmoviy masla degan masla bor, yog' bor. U palma yog'i ichaklarga zarar ekan. Xo'p, o'shani xalq bilmasdi. Voy arzon ekan, sariyog'da o'zi ekan, yishdi-yishdi-yishdi-da qachondir uni mutaxassislar, ekspertlar xalqga tushuntirib berdi. Ya'ni ekspert degan so'z, ekspert degan so'z hali bizning jamiyatimizda to'liq rivojlanmadi. Ekspert masalan qanaqa ekspert? Masalan, kimdir ichagini operatsiya qilish kerak. Siz unga ekspert emassiz. Ekspert emassiz. Siz aytganiga xo'p deb turaverasiz. Lekin shu jamiyatni ichida shu sizni dokumentlaringizga qarab ha bu sen borgan shifoxona to'g'ri maslahat berdi senga va mana shuni qildirish kerak degan ekspertlar paydo bo'ladi. Halol ekspertlar qachondir ularni aminlar deganmi bilmayman, hali to'g'ri so'z aytadiganlar yoki omonatni nima hech kimga bermaydiganlar o'shanaqalar paydo bo'ladi jamiyatda. Aminlar paydo bo'ladiki, ekspertlar paydo bo'ladi. O'sha ekspertlarni aytgan gapi xalqqa ishonchli bo'ladi. Qachonki o'sha ekspertlar ekspertlarni o'zi adashmasdan, xalqni orqasidan, o'zini orqasidan ergashtira oladi. Shunda jamiyatimiz aldanmaydi, na psixologlarga, na boshqa narsalarga. Hatto uy sotib olish, hatto aytaylik chet elga chiqish, hatto chet elga ish olish, buni hammasi o'sha faqatgina qonun tarafidan emas, jamiyatni qonuni, jamiyatni ichidagi ekspertlar tarafidan boshqariladigan vaqt keladi. Buning uchun esa haqiqiy mutaxassis, haqiqiy va haqiqiy mutaxassis e'zozlanadigan palla kelishi kerak. Ya'ni insonlar reklamani gapiga emas, ya'ni qaysidir odamlar aytgan gaplarga emas, ekspertni gapiga. U ekspert 10 marta aytdi, 10 ta gapi ham to'g'ri chiqdi. 100 ta aytgan gapi ham to'g'ri chiqdi degan ekspert xulosalariga tayanadigan bo'ladi. Hozir masalan, aytaylik, menda qanaqadir ruhiy muammo bor va ekspert tanlashim kerak. Masalan, Instagram turli xildagi ijtimoiy tarmoqlarga kirsam, turli xildagi reklamalar juda ko'p. Menga masalan murojaat qiling, men raqamlar, kodlar beraman, takrorlab yuring, ishingiz yurishadi, xastaliklardan xalos bo'lasiz, turli xildagi tanadagi kasalliklaringizni tuzatib beraman, turli xildagi manda apparatlar bor, man 100% sizni davolab beraman degan reklamalarga ko'zim tushsa, menda qanaqadir miyamda ishonch holati paydo bo'lishi mumkin. Men masalan mutaxassisga murojaat qilish uchun unga qanaqa bir kriteriya qo'yishim kerak, ya'ni nimalar qaysi jihatlaridan bilib olishim mumkin yaxshi mutaxassisni? Qonun. Qonuniy hujjat. Ya'ni qonundan ishlayaptim. Demak, men talab qilishim mumkin mutaxassisdan. Mumkin emas. Shart. Ya'ni ekspertni birinchi ko'zi bu hujjat bo'lishi kerak. Ya'ni qayerda o'qigan, qanaqa diplomi bor? U diplom qaysi O'zbekiston qonuni asosida ishlayapti? Bu asosda ishlaganda qaysi kontingenti, ishonchli manbalar
tuzaldı. Yani çetellerde uşa ot sıfı dedi, uşa men tuzaldım, men yakşı buldum degenler sana yazadı saati yedi. No, bu yam inşansız. Yani bunu yam kimdir satı olu, bunu yam kıyam buluşmuk. Hakiki ekspert, hakiki ekspert haktı orası da o nam çıkaradı. Onge yıllar gidiyordu, on yıllar gidiyordu. Mesela, menge bir keçe bir Kırgızistan'dan bir ayol geldiler. Ve uzları bilen birge bir halasının kızını alıp gelişip dedi. Ken, ular kaka geldi desem, ular balancı ginekologa gelişti. Nemege, emin de oşa ginekologa geldi desem, bizi kışlahtan iki tanesi kegen eken. İkalasi ham o'sha farzand bo'lgan ekan va biz o'shani so'rab keldik deyshibdi. Mana shunaqa xalq orasida ishonchli manbalar paydo bo'ladi. Bu tabiiy tanlash deyiladi. Ya'ni hech qanaqa reklama, hech qanaqa nima image, yaxshi kiyinish, chiroyli mashinada yurish yoki chiroyli ofisini ko'rsatish bu hali hech qanaqa nima emas. Kriteri emas. Haqiqiy kriteri tuzalgan insonlarni xalq orasida o'zini tuzalganligi haqida gap yoyishi bo'ladi. Qachonki sizning auditoriyangizni 50% yangi bemorlar bo'lib, 50% eski bemorlar yoki eski bemorlar sizga jo'natayotgan bemorlar bo'ladiki, u xalq orasiga singibdi. Endi uni hech qanaqa bolta, hech qanaqa tuhmat, hech qanaqa tanqid, hech qanaqa bir narsa sindira olmaydi. Bizning O'zbekistonimizda ham mana shunaqa mutaxassislar, kadrlar borki, O'zbekiston har yili 1 milliongacha chaqaloq tug'ilyapti. U chaqaloqlarni kimdir doyalar tug'dirib oladi-ku. Ana o'sha doyalar haqiqiy mutaxassislar, haq dorasiga nom chiqargan ular. O'sha 1 millionta chaqaloqni qaysidir pediatrlar, qaysidir pediatrlar tuzatyapti-ku. Ana o'shalar haqqi nom chiqarganlar. Uni xalq tanlab oladi. Avvalgidek akademik ekan 5 marta akademik ekan degan gap endi o'tmaydi bu zamonda. Endi bu zamonda o'tadigan narsa haqiqiy mutaxassis bo'lish. Haqiqiy qo'ldan biron narsa kelish. Bu esa brand, ya'ni hozirgi aytayotgandek 700 ming, 800 ming odam tanir ekan, bu brand emas. Shuni ichidan haqiqatdan senga sog'ligini hayotini mazmunini, senga to'layotgan pulini ishonib, harakat qilishi yana bu xalqni ichiga singish degan. Men mana shu xalqni ichiga singish jarayonida o'z kasbdoshlarim, jamoada ishlaydigan har bitta mutaxassislardan shuni talab qilamanki, qachonki natija qilasiz. Natija qilasan, biron narsaga erishilar. Natijasiz biron narsaga erishib bo'lmaydi. Biz-ku mana 3 yildan beri mana shu klinika sifatida 14-15 yildan beri psixologik yordam sifatida O'zbekistonda o'sha faoliyat yuritib kelayotgan bo'lsam, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiya, Amerika, Gollandiya, Izrail, hatto bir mamlakatni Covid payti ishladim. Afrikada, Afrikadagi mamlakat bilan ham ishladim. O'sha yerda ham o'zbeklar bor ekan ishladim. Ya'ni shu darajaga yetishni bitta yo'li bor. Bitta yagona yo'li bor. Butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti nima qildi? Nima qildi? Standart berdi. O'sha standartda shikoyatlar bor, muammolar bor. Shu muammolarni xalqga aytamiz, xalq nima deydi? Men haqimda gapir desa deydi. Va xalq orasiga singish faqatgina qonun, ilmiy izlanish, yangi dunyo yaratgan,
yangiliklar bilan ishlashga qaratdilar. Yana shunaqa savol berishgan Zebunso Ahmedovon o'zlarida ham qo'rquv, vahima, xavotir holatlari bormi? Kuzatiladimi bunaqa holat? Yo'q. Menda qo'rquv ham, vahima ham, xavotir ham yo'q. Hatto nechta odam bilan ishlaymiz, endi ishxonani to'lovlari bo'ladi, boshqa bo'ladi. Ketganda, shular uyga ketganda xavotir bo'lish mumkin-da. Sen shu eplolarmikin? Qo'rquvdan chiqib ketdimikin? Yo'q. Yo'q. 100% shu qila oladi deb ishonaman. Miyamda bir chekasi eplolmasachi desa, eplolmasachi degan gapni kallasi bir urib, eplolmasa yana ishlayman. Yana ishlayman. Yana ishlayman deb ayta olaman. Ya'ni undan tashqari mashina haydashda avariya qilganmanmi? Unaqa katta avariya bo'lmagan, yengil avariyachalar bittam ikkita bo'lgan, qo'rqmaganman. Farzandlarim uyga kech qolib kelganmi? Ha, kelgan. Qo'rqmaganman. Yo'q, qo'rqmaganman. Ona sifatida xavotirmas, ona sifatida mehr. Mehrim toshgan. Nu, qo'rqmaganman, xavotirga ham tushmaganman. Kelinim 3ta o'g'illi bo'lgan. Xavotirlanganmi? Yo'q, xavotirlanmaganman. Sog'lom, yosh, tug'adi. İlohim qo'liga olsin, duosin qilganman boshqa. Menda o'sha xususiyatni moralizatsiya qilganman. Bilasiz, moralizatsiya nima degan? Morg so'zidan olingan. Morg. Morg degani, bilsalaring, morgga tushibdi deydi. O'likxona degan. Ya'ni o'likxona. Moralizatsiya degani yomon narsani ana shu o'lik qutisiga tashlash. Tashlash, o'ldirish. Undan qutulish. Faqat shu yo'l bilan meni nima qilayotgan auditoriyam bo'lib nevroz haqida farzandi yaqiniga men berayotgan bilimlarimni yetkazayotgan yoki to'g'ridan-to'g'ri bilimlarni olayotganga aytishim mumkin. Menda unaqa narsa yo'q. No yo'q bo'lish uchun juda ko'p mehnat qilganman. Juda ham ko'p mehnat qilganman. Hech qachon o'ylamagandim, men parashutdan sakrayman deb. O'sha aeroplandan ham sakrab ko'rganman. Ana yerdagi suvda ham yurib ko'rganman. Botqoq ko'rmaganman. Ana o'rmonzor ichida yo'qolib qolmaganman. Chunki unga sharoit bo'lmagan, uni ichiga kirmaganman. Lekin boshqa joylarda o'zimni adekvat tutishga harakat qilganman. Hozir aytib o'tdingiz, 30 yilga yaqin faoliyat yuritdingiz, ya'ni bu sohada. Shu yo'l davomida Zebunso Ahmedova nimalarni yo'qotdim deb o'ylaydi? Kishini yo'qotmaganman. Nima yo'qotishim mumkin? Farzandim bor, do'stlarim bor. Yoki bo'lmasa nimalarni yana qilishim kerak edi deb afsuslangan holatda. Afsus yo'q menda. Shunaqa bo'lish kerak edi, bo'ldi. Nuqta. Yoki bo'lmasa yana shunaqa savol. Shu sohani tanlaganingizga hech afsuslanganmisiz? Nima uchun bu sohani tanladim? O'ylashga vaqtim yo'q. Tanladim, deb ishlash kerak bu savolga ham. Lekin yana bitta savol men sizga beraman. Siz bera olmagan savol deb o'ylayman. Zebunso Ahmedova shizofreniya bilan ham ishlaydimi? Ya'ni katta psixiatriya bilan Zebunso opa ishlaydimi? Va bizning klinikamiz ishlaydimi? Yo'q, bizning klinikamiz qotir shizofreniya bilan ishlamaydi. Ammo men kecha Amerikadan Mark Nicholson degan EMDR terapevtdan nima oldim, dars oldim. Men aytishim mumkinki, bizning muxlislarimizga Amerika, Izrail, Germaniyalarda o'qiyman men. Yozda o'sha Alan Miller kognitiv behavioral terapiya kursini международный xalqaro sertifikatini olib keldim va hozir xalqaro EMDR terapevt degan sertifikat olyapman. Bu menga nima beradi? Men bu sertifikat bilan Amerikaning EMDR terapevtlar saytiga kirib qo'shilaman va Amerikadagi o'zbeklarga qonunan EMDR terapevt, ya'ni psixoterapevt, EMDR terapevt bo'lishi mumkin. Ya'ni o'zbekcha gapiradiganlarga. Va o'sha joyda o'sha shizofreniya bilan ham psixoterapiya qilsa bo'ladimi? Degan savol berishdi.
va bizga o'rgatishdi. O'sha shizofreniyadagi kasal bilan psixoterapiya qilish yo'llari va uni qarindosh urug'lariga ham shizofreniyasi bor kasal bilan birga yashash yo'llarini o'rgatishdi. Biz o'sha narsani qilib berishimiz mumkin. Lekin undan katta faoliyatni biz O'zbekistonimizda psixiatrik dispanser da nazoratda vujudda turib qildir qilingani ma'qul. Biz faqat psixoterapiyasiga aralashamiz. Tushunarli. Xo'p, Zebunso Ahmedovaga shogird tushish uchun, ya'ni bu sohani o'rganish mumkinmi Zebunso Ahmedovadan yoki bo'lmasa shogirdlarga qanaqa talablar qo'yadi? Men yaxshi odamman deb o'ylayman o'zimni. Iloji boricha insofli Xudodan so'raganimcha, Xudo menga rizq berguncha imonli bo'lishga harakat qilaman. O'zimni yaxshi odam deb hisoblayman. Lekin shogird tanlashda men injiqman. Yomonmi deysizmi, yaxshi deysizmi, farqi yo'q. Men injiqman. Juda ham injiqman. Ya'ni bir insonni xafa qilib qo'yishni xohlamayman. Lekin men shogird oldimni xafa qilib qo'yaman. Sabab juda ko'p talab qilaman. O'zim kuniga 2-3 ta kitob o'qiyman. 2-3 ta kitob o'qiyman. 160 varaqdan to 700 varaqgacha kitob bo'lsa ham, men uni to'g'ri, bu men soham bo'lgani uchun tez tushunaman, tez o'qiyman. Hamda qilib elektron variant ko'pincha o'qiyman. Va shogirddan ham ko'proq talab qo'yaman-da. Shuning uchun ba'zi shogirdlar sinib qolishadi. Ya'ni ne bilmaysan? Nimaga shuni o'qimadi? Nimaga o'ylamading shuni? Yo'q, bo'lmaysan. Shunaqa gapirmaslik uchun shogird olmaslikni o'zimga aniq qilaman. Nima deydi? Osonroq ko'raman. Yo'q, olaman sizni albatta shogirdlikka. Ну, sal keyin mana bu narsani yetkazib oling, mana diplomni olib oling, mana buga ega bo'lib oling deb. Lekin kim harakat qilsa, o'sha mana birinchi talabimdan o'tsa, shu aytganingizda 50%ini bajara oldim. Ko'zali g'alati bo'lib turib, oxirgacha qila olmadim-ku, nimadir ekan desa, yaxshi ko'rib ketaman. Ya'ni Zebunso Ahmedovaga shogird tushish uchun haqiqiy shu sohani sevishi, haqiqiy bel bog'lab tayyor bo'lib kelish kerak ekan. Yo, ja sevishi ham shart emas, mehnatini qilsa bo'ldi. Ya'ni tanladimi, boshqa yo'li yo'qmi? 10 marta diplom almashtirib, 10-tinchisi bitirgisi kelmasdan, shu bittinchisi bitirdimi, shu yo'l maniki ekan deb seva olmayapti. Lekin mehnat qilyaptimi, u bir narsaga erishadi. Keyin sevib ketadi uni. Keyin yaxshi ko'rib ketadi. Qachonki u o'sha kasbidan nafaqat bilim, balki pul ham, imkoniyat ham topishni boshlab, hayotda yengillashsa, unga muhabbat paydo bo'ladi. Lekin boshida bilim. Bilim, mashaqqatli bilim. Tushunmaydi, tushunish juda ham qiyin bizni fanlarda. Insonni o'zi tushunish qiyin. Bir umr yashab, bir umr o'zini o'zi inson tushunmay o'tib ketadi. O'zini tushunmay o'tib ketadi. Nima xohlayotganini, nimaga hozir yig'layotganligini, nimaga ovozi baqirib chiqqanligini, nimaga xafa bo'lmayman degan joyda xafa bo'lib qolganligini, nimaga turmush o'rtog'ini yaxshi deb ammo yomon ko'rayotganligini, nimaga farzandini ko'p urib qo'yayotgan. Insonni o'zi tushunmaydi o'zini. Qanaqa qilib o'zini inson o'zi tushunmagan, boshqa odamni ham tushunish kerak. Juda og'ir kasb. Juda ham og'ir kasb. Inson o'zi bilan o'zi suhbat qura olmagan paytda psixolog o'zi bilan o'zi urushib yurgan, o'zi bilan o'zi suhbat qura olmagan odam bilan suhbat qurish kerak. Bu juda ham og'ir. Bilmadim. Menga har doim kuch beradigan narsa Alloh menga bergan rizqi. Rizq shuki, kelgan pasientlarni, kelgan klientlarni 99.9% natija bo'ladi. To'g'ri. Bittasida 100 tadan 50 tadan 60 tadan ba'zan bo'lib qoladi bittasida natija bo'la olmaydi. Aynan shunaqa savolimiz bor edi. O'zingiz shu javob berib o'tyapsiz. Aynan Zebunso Ahmedovaga nima motivatsiya beradi, nima kuch beradi faoliyatida? Ya'ni bu soha bilan ishlash har kimning ham qo'lidan kelmaydi va yengil holat emas. Menga natija kuch beradi. Natija kuch beradi. Men uyga boraman-da,
Şu kız yasqa başım ketayotgan paytda ya Alloh. Sen menga bergan bilimni hammasini ishlatdim. Sen menga bergan jonni qancha jon berding? Shu jonni qo'rqmay ayta olaman, hammasini ishlatdim. Menga bergan umringdan o'zim uchun kechoy chivoli, kemamdek qilaydi, foydalanmadim. O'sha kelayotgan kasalni haqqiga xiyonat qilmadim. Ertalab yaxshi xush xabar eshitdik. Sen adolatli zotsan, mardsan. Men mardlik qilganimni bilib turibman, deb uxlayman. Ertalab tursam, shunaqa yaxshi xabarlar keladi. Bo'ladi ba'zan, ba'zan bo'ladi, demasa sal o'xshamadi, sal o'xshamadi degan joyda yana mardlik qilaman. Yana ishlayman. Alloh menga kuch bersa ham bo'ldi. Men bu insonni kuchi yetmasligini yoki iplom etganligini bir yomon kasallik, yana ham og'ir kasallik sanda. Demay. Demay, shunaqa deyish oson. Sanda tuzalmaydigan kasal. Deyish oson. Lekin demay o'sha gapni, aytmay. Yaxshisi unga yana ishlash taklif qiling. Yana harakat qilib ko'r. Qancha harakat qilding? Men ham harakat qilaman. Keyin yana bir marta ishla. Deyman. Lekin bunaqa juda kam bo'ladi. Juda ham kam bo'ladi. Asosan Nechta bo'ldi desa, avvalgidek emasman, boshqachaman degan gap eshitdim. Va sizga shu kuch beradi. Menga bu halovat beradi. Bu menga halovat beradi. Bu meni tinchlantiradi. Kuchni bilmayman nima beradi. Alloh beradi, bilmayman qaysi yo'l bilan beradi. Lekin bu menga kuch emas, bu menga halovat beradi. Halovat bilan yashayman. Shu ketayotganlar menda natija bo'ldi deganligi menga halovat beradi. Birda bir bo'lib qoladi. Zamisoppa, men o'zgara olmayman degan narsa. O'sha joyda ham xizmat taklif qilamiz. Boshqa diagnoz deb o'ylab ko'rishimiz mumkin. Ya'ni biz u inson bilan peregovor olib boramiz. Ya'ni nima deydi? Qayta aloqa, qayta suhbat, qayta nima ekan bu? Adashgandirman balkim. Boshqa diagnozdir. Albatta, boshqa diagnoz bo'lishi mumkin. Ba'zan shizofreniya yashirin turlarida hech qanaqa natija qila olmaysiz. Lekin men buni YouTube'da nechta mana 620 ta video qo'yamiz YouTube'ga. Biror marta aytmaganman. Nimaga? Bizani kasallarimiz juda ham shubhali. Siz aytmasizdan turib menda shunaqa kasal bormi yo'm? Yana bitta lisomaniya degan kasal anaqa bor, shikoyat bor. Men jinni bo'lib qolmaymanmi degan shikoyatda bu. Shunaqa aytmasangiz ham shunaqa deb yurishadi. Men jinni bo'lib qolmaymanmi doktor deb yig'lavorishadi. Shunaqa shubha ko'paymasligi uchun men iloji boricha bu gapni aytmayman. Iloji boricha men shizofreniya haqiqiy tuzalmas ruhiy kasalliklar haqida video olganim yo'q hali. Olishni xohlaymi? Lekin meni auditoriyam malay psixiatriya bo'lganligi uchun большой psixiatriya, ya'ni tuzalmas psixiatriya haqida video olmayman. Bilmayman, qachondir olarman balkim. Lekin hozir o'sha nevroz holatida bo'lib chiqib ketayotganlarga gina men video olyapman. Suhbatimiz davomida albatta bu savolni berish kerak deb o'ylayman. Zebunso Ahmedovani hozirgi vaqtgacha 30 dan ortiq kitoblari bor. Bu albatta mashaqqatli yo'l, ya'ni buncha kitobni yozib, xalqqa yetkazib, mana ko'rib turibmiz kitoblarni. Va ya'ni bu soha bo'yicha bu ishni ham davom ettirmoqchimi kelajakda Zebunso Ahmedovani kelajakdagi maqsadi? Aynan shu kitob bo'yicha bog'lab, yana savolimizni davom ettirsangiz xursand bo'lardim. Xo'p, kitob yozish o'zimga yoqadi. Faqat yoqmaydi, juda ham yoqadi. Men insonlar bilan boshqa tilda gaplashaman. Masalan, bittasi yozgandimda, bir kun nimadir bo'ldi endi, inson hayotda har doim bo'ladi, yig'laydi, boshqa qiladi. Qo'lim bilan ko'zimni artdimda, keyin bir narsa xayolimga keldi. Inson yig'laganida faqatgina sani qo'ling ko'zing dardi. Boshqa yo'li yo'q. Boshqa yo'li yo'q.
Şu narsani ham bir chiroyli qilib o'sha qavargan qo'llar yoki mana shu senga yaqin bo'lgan qo'l bitta. Bu seni qo'l. Sen o'zingni qo'ling o'zingni ko'zingda artadi. Mana bu ko'zga men ko'zim yosh oqayapti, artib qo'y. Keng opang, onang, qo'shning, farzanding yo'q. O'zing. Va o'zing yordam berasan o'zingga. Yig'lashing mumkin. Baqirishing mumkin, qiynalishing mumkin, yugurishing mumkin. Lekin yig'lamayapsanmi iloji bor? Yig'layapsanmi? Bab iloji bor. Chunki o'zing yaratasan. Degan narsani yozganman. Yoki bittasi yozganman. Endi uyda, hovlida turaman. Bir tapshga kelganman-da, bu hovlid bu nimadan uydan bu uyga yugurib o'tishim kerak. Oyog'imga ikki xil tapshga kiyib olaman. Bittasi kichkina, bittasi katta. Endi bittasi masalan o'g'limniki bo'lsa, bittasi qizimniki kiyib olganman. Mundoq qarasam, oyog'imda ikkita tapshga turibdi. Shunda bitta narsa yozganman. Bir sotuvchini oldiga bittasi keladi-da, aytadiki, "Ey janob," dedi. "An tuflini olib bering," dedi. "Sotmoqchiman," dedi. Desa, "Do oyog'iga qaraydi-da sotuvchi. Senga bo'lmaydi," dedi. "Sani oyog'ing," dedi, "katta-yu, kichkina-yu," dedi. Desa, "Olib ber deyapman o'shani," dedi. Kim bu aytadi? "Men senga aytayapman. Sani oyog'ing katta, u kichkina. To'xtab tur," dedi. Kecha dedi, oyoq o'lchaydigan apparat olib keldik. Hozir o'lchayman. Qiynalib o'tirib, oyog'ini o'lchaydi. "Mana," dedi. "Sani oyog'ing," dedi, "42," dedi. "Au," dedi. "43," dedi. "Sani oyog'ingga, sani oyog'ing 42," dedi, "u 41," dedi. "Senga kichkina," dedi. Haligi odam aytadi, "Sani," dedi, "o'zi," dedi, "bir," dedi, "sut butga berib yuborish kerak," dedi. "Sen qanaqa sotuvchisan," dedi. "Shu men aytganimni olib bermading," dedi. Desa, "Sen sutga beraman," dedi sotuvchi. "Ne baqirasan menga," dedi. Keyin aytadiki, "Xohlasan," dedi, "mana shu 41 ni olaman, oyog'imga kichkina bo'lsa ham," dedi. "Xohlasan," dedi, "uni 50 ni olaman," dedi. Desa, "Kimsan, xohlasan 40 ni, xohlasan 50 ni olaman," dedi. "Ketib etdan," dedi. De, yo'q joydan ani sotuvchi urush qilib haligi mijozni haydab chiqaryapti. Aytadi, "Men mana shu oyoq kiyim sotadigan brendni egasiman," dedi. Sa haligi sotuvchimga qarab, "Meni ishdan haydaysiz, bilaman. Lekin savolimga javob bering. Siz bunaqa boy odamsiz, bekorga boy emassiz, aqllisiz. Men hozir ahmoqlik qildim. Hozir men bab ishdan haydaysiz. Lekin bitta savolimga javob bering. Nimaga kichkina tuflini so'radingiz? Orqasidan nimaga u kattasini olaman," dedingiz. "Nimaga?" Siz aytadi, "Men," dedi, "hayotda rossa ham qiynalib ketsam," dedi, "kichkina oyoq kiyim kiyaman," deb uyga kelib, "Oyog'ini yechgandan keyin mazza," deb hamma narsa xayolimdan chiqib ketadi, dedi. "Xo'p, kattasini nimaga olgisi keldi?" desa, "Ko'chada bir sharmanda bo'lay. Senga kerak emas gaplari gapirib, senga kerak emas ishlarni qilishing uchun bir sharmanda bo'lay," deb kiyayotganda oyog'im shalp-shulp qiyin, tuflin ko'chaga kiyib chiqqanmanda battar bo'lgan. "O'zingga loyiq narsani bilmasang, mana shunaqa bo'lasan," deyman, dedi. Mana shu narsani o'zim yozganman. Bitta narsa turtki bo'lgan, oyog'imga ikkita trashpa kiyib olib, shu narsa xayolimga kelib qolgan, kirib, demak, kichkina tufli kiysang oyog'ing qisar ekan, uni yechganingda hali dunyo ko'zingga yorug' ko'rinib ketar ekan, katta tufli charmanda bo'lasan ekan degan bitta gapdan mana shunchalik bir hikoya to'qiganman-da. O'zimga yoqqan. Ya'ni menda shunday qobiliyat bormi bilmayman. Ha, yana bir narsa aytay, bir kuni bir kitob axtardim-da, kitobda burgut haqida, burgut haqida bir rivoyat yozgan edim. Shu burgut mandaqa bitta burgut bo'ladi. Tog'ni tepasiga anaqasini qo'yadi,
inini va polapon burgut katta bo'lgan paytda sal katta bo'lganda onasi itarib yorar ekanda. Itarib yorar ekanda shu onasi shu bolasi o'lib qoladi qo'rqmas ekanda endi chilparcha bo'ladi uchib ketadi deb o'ylar ekanda u. Shunda ey ona qanaqa qilibsan uni itarib yording? Ulatib o'lamadingmi degan rivoyat yozdim. Shu rivoyatga bir burgutni rasmini qidirdim. Qidirib boshqa bir saytga kirib ketib qolman. U saytda yozish bo'yicha burgutni, endi qani burgutni qidirib boshqa bir saytga kirdim. Saytda burgutni bo'ynini bittagina bo'yniga bitta qush qo'nib uni qon so'rar ekan. Burgut uchayotgan payt hali qush kelib burgutni bo'yniga qo'nar ekan, qonni so'rar ekan. Burgut endi sal qimillasa yiqilib tushar ekan. Yiqilmaslik uchun burgut uchib ketaverar ekan. Keyin uchgandan keyin o'zi qaysidir bir joyga kelganda ana bo'ynini so'rayotgan qush o'zi yiqilib tushar ekan. Voy zo'r narsa ekan-ku dedim-da, uni ham bitta rivoyat qilib yozdim. Shu burgut faqat burgutlar maqsadiga qonni so'rsa ham boshqa qilsa ham ketaveradi degan bir ajoyib qilib yozdim. O'qisalaringcha ajoyib. Keyin uni bu endi qiziq joy emas. Endi qizig'i endi o'qinglar. Kitoblarimda bor qaysi biridan. Bu joy qiziq emas. Qiziq joyi shuki, shu bir hafta o'tgandan keyin Facebookda mundoq qidirsam, xuddi men yozgan narsani faqat bo'yniga maydigan qush emas, endi men bitta boshqa bitta qushning otini yozganman, hozir esimdan chiqdi. Boshqa bitta qushning nomini yozib, men masalan men ma'muncha qilib yozgan bo'lsam, sal kamaytirib kimdir yozyapti. Kecha men uni yozganman. Keyin o'sha qizga men buni yozgandim-ku. Sen uni o'qib, senga yoqib qoldi, boshqacharoq qilib yozgin keldimmi deb aytgim keldi. Endi o'g'irladingmi degim kelmadi-da, aytgim keldi. Aytgim keldi. Dedim. Shuni xalqga aytdi-ku, shu dedim. O'zini tilidan aytgisi kelibdi dedim. Malades, balkim ham yozuvchi bo'lib ketar. Mana o'g'irlab ko'radi. Anoga havas qilib ko'radi. Ana uni taqlid qilib ko'radi. Balkim hozir uni yozuvchi bo'lib ketishiga men yordam bergan turman. James Emins Ahmedova. Unga indamagin dedim-da. Qanaydir bilasizmi? Avval qizg'anchiq bo'ladi yozuvchi ham. Keyin yozuvchi qizg'anmay ketadi. Albatta, juda qizg'anchiq bo'ladi boshida yozuvchi. Rostmi? Men hozir umuman qizg'anmayman. Meni yozganimni to'chishni kopiya qilib qattadir eshitsam ham yoki darslarimda aytgan narsani uni men kecha bir yangi chiqqan Amerikadagi kitobni o'zbekchada nima qilib o'qidim. O'shani aytganimni kimdir aytdi, boshqa qildi. Yo'q edi kecha o'sha o'zbek auditoriyasida chiqdi o'sha. Mazaq bursam bo'lar. Yaxshi narsani o'g'irlasin. Ko'paysin. Ya'ni kopiya qilsin, kopiya. Qilsin kopiya, kopiya ofsayt, kopiya. Kerak emas narsani kopiya ofsayt qilgandan ko'ra bizga o'xshagan hali bir to'g'ri gapni ayta olib, ilmiy gapni ayta olganlarnikini kopiya qilib sayt qilgan yaxshi emasmi? Uchun biz qizg'anchiq bo'lmasligimiz kerak. Shu narsa menda paydo bo'ldi deb o'ylayman. Ayniqsa mana shu kitobimda vahimaga tushish testlari, bir klinik testlar deyiladi. Bir 20dan ortiq klinik testlarni o'zbek tiliga O'zbekistonda birinchilardan bo'lib men tarjima qildim va men uni onlayn testlar sifatida internetga qo'ydim. Biz mana eshitib ko'rib turgan bu testlar yuzasidan ham juda ko'p savollar keldi. Ya'ni aynan shu testni yechish orqali inson o'ziga o'zi bemalol diagnoz qo'yib, tashxis qo'yib, mutaxassisga murojaat qilishi mumkin. Masalan, hozir bundan oldingi berayotgan mutaxassisga qanaqa mutaxassisga murojaat qilishsam bo'ladi degan savolga aynan shu diagnozdan o'tib, ya'ni menda qanaqa holat bor degan o'zini tashxisini qo'yib, undan keyingina o'sha soha bo'yicha mutaxassisga murojaat qilishiga ham bir sabab bo'ladigan omil deya ijtimoiy tarmoqlarda o'qidik. Bu testlar haqida ma'lumot bersangiz. O'zbekistonda birinchi psixolog saytini men katta masshtabda 400-500 maqolalar qo'yib, mana biz hozir mana video olib turgan programmistimiz janob Rustambek ikkalamiz mana shu narsaga qo'l urdik va juda mashaqqatli bo'ldi. Uni to'lovlari bor, uni sotib olinadigan narsalari bor.
ki men qachon osha menga xursandchilik baxsh qildi, shuni orqali meni top kasallar top kelganda ham men u o'zi kutilayotgan jarayon edi. Undan xursand bo'lib ana qilganim yo'q. Kutilayotdi o'zi. Kimdir o'qiydi, test o'ziga testdan diagnoz qo'yadi, murojaat qiladi, u kutilayotgan jarayon. Qachon men maza qildim o'sha testni qilganimizda. Bir kun bir ayol menga telefon qildi, zemisapa dedi, ha. Men palonchi psixolog va psixoterapevtni darslarida o'qidim dedi. Xo'p, o'qigan bo'lsangiz, nima yordam bo'ldi? Nima voqea bo'ldi? Men nima yordam beray? No men anaqani g'ibatni ko'tarmayman. Masalan, uni nimasida o'qidim, mana bu dedi degan gap ko'tarmayman. Yo'q, unaqa bo'lmadi. Bizi ders o'tganimizdan keyin uyga vazifa, maktabda zemisapa degan opa bor, o'shani testlari bor. O'shani o'zlaring o'tinglar deb aytdi deganda men xursand bo'ldim. Ya'ni bu testda nafaqat sizni bemorlaringizga, balki bu sohadagi boshqa mutaxassislar uchun ham foydali bo'lib, o'zini faoliyatida qo'llab kelmoqda. O'zini faoliyatida shu bitta ismlarini aytmayman. Psixoterapevt qo'llaganini men kimdir orqali o'sha o'zini qo'lda o'qiydigan shogirdimi, o'quvchisimi, klientimi orqali eshitdim va men xursand bo'ldim. Ya'ni aytmoqchimanki, O'zbekistonda Andijon, Namangan, Farg'ona, Samarqand, aytaylik, Rossiyada yurgan nimalar, o'zbek tilida gaplashuvchilar, Amerikadagi o'zbek tilida gaplashuvchi onaxon, opaxonlar bor. Amerikada ham shu bitta uyda onasini olib borganlar, onasi anglicha ham bilmaydi. Faqat tarjima orqali. Va unga beriladigan testlar ham inglizcha bo'la qilmaydi. Biz o'zbek variantini taklif qildik, bizdan foydalanishlayapti. Va O'zbekistonda psixiatr.uz nimasini biz sotib oldik. Psixolog, psixoterapevt sifatida o'sha saytlarda yurtyapmiz. Undan ortiq kurslar tashkillashtirdim. Va bu kurslarni aytaylik, nimaga anu psixologga o'xshab minta sotmaysiz? Bu u nima shirpatreb deymiz, Xitoy kiyimlarini kiyib ko'rish etap o'tish kerak. Demak, u hozir aytib o'tgan saytdagi Zebinso.uz saytidagi barcha ma'lumotlar, testlar, maqolalardan kuzatuvchilar yoki bo'lmasa o'sha bemorlar yoki shu soha mutaxassislar bemalol foydalanishlari mumkin. Bemalol 100% foydalanishlari mumkin. Ayniqsa psixiatr.uz saytimiz rus tilida ham olib boryapmiz. Rus tilida ham olib boryapmiz. Ya'ni u joyga kasalliklar haqida, shaxs buzilishlari yoki somatoform buzilish nima, ichak nevrozi nima, u ilmiy tilda nima deb ataladi, unga qanaqa dorilar qilingan, unga qanaqa tekshiruvlar qilingan va hokazo degan savollarga javobni qo'yib borish boshladik. Faqatgina hozir biz yana bitta qadam qo'ymoqchimiz. Bizga qilinayotgan murojaatlarni 70-80% bir xil yo'llar bilan keladi. Ya'ni davleniya ko'tarilib qolgandan keyin qo'rquv boshlandi. Bu bitta yo'nalish. Ukol olganimda allergiya bo'lib jonim uzilib ketay dedi. Bu bitta yo'nalish. Aytaylik, avariya bo'ldim, o'lib qolay dedim. Bu bitta yo'nalish. Uzoq payt siquvda, oilada er-xotin urushi yoki qaynona tortishlarida yashadim. Bu bitta yo'nalish. Uzoq payt kasal qaradim, 8 yil yotib qolgan kimidir qaradim, bu bitta yo'nalish. Otam o'lishidan oldin bir oy vrachlar uyga jo'natib yuborishdi, tuzata olmayman deyishdi, oldida har soatda qachon joni chiqadi, men uxlab qolmay deb oldida turdim. Shunoq keyin vahima, bu bitta yo'nalish. Yana bittasi bor, aytgim kelmayotgandi, aytaman. Hozir narkotiklarni bilar-bilmas bolalar qabul qilyapti. O'shandan keyin ham qo'rquv bo'ladi ba'zilarda. Hammada demayman. O'ynashadi, aldashadi, aldaydi ham ba'zan. Aldaydi ham, aldab o'sha narsani nima qiladi? Chektirib ko'radi, nima qilib ko'radi? O'sha paytda panika atakalar boshlanadi. Bu bitta yo'nalish. Va o'shandan tashqari savollar bor.
gipnagogik gallyutsinatsiyalar, gipnopampik gallyutsinatsiyalar. Ya'ni men uyquga ketayotganda qo'rquv boshlanadi. Uyqudan uyg'onayotganimda qo'rquv boshlanadi. Degan shikoyatlarni yig'ib, masalan, 100 ta, 200 ta shikoyatlarni siz o'qib berasiz, men javob beraman. Bu nima kelyapti? Nafas haqiqatan ham siqyaptimi? Nafas yetmaganda haqiqatan nafas siqib o'lib qolsa bo'ladimi yoki tomoqdan ovqat o'tmaganda bo'ladimi degan narsalar o'sha YouTube'dagi auditoriyamga o'sha yo'nalishda ham ikkilanib turma berish bermaslik. Nimaga? Men har doim auditoriyamni nima deydi? E'zozlashdan tashqari zarba bermaslikni xohlayman. Zarba bermaslikni. Biror narsani aytib qo'ysang, "Voy, menda bunaqa bo'lib qolmasmikin?" degan narsa paydo bo'lib qolmasdan ishlashni xohlayman. Bu hozir razrabotka darajasida, ya'ni qanaqa qilib auditoriyaga aytsak-u, o'sha ichidagini ayta olmayotganlar, "Ey, mana aytdi" deb kelsa-yu, ammo boshqalarga ziyon qilmasa degan bir yo'nalish olib boryapmiz. Undan tashqari yana bitta yo'nalish endi shu uyda o'tirgan konsultatsiyaga yetib kela olmaydiganlarga nima deydi? Boshqalar marafon deb atashadi, hali onlayn nimalar deb atashadi. O'shanaqa yo'nalishda muqobil, ya'ni shularga mos variantini ishlab chiqarish yo'lida ishlayapmiz. Nimaga ishlab chiqa olmayapmiz? Sababi nevroz kasalligida. Bitta odamga bergan bitta tavsiyang boshqaga dushman bo'lishi mumkin. To'g'ri kelmasligi mumkin. Mana men bunga bergan mana shu gaping boshqa bittasi ishlatsa, uni orqaga ketkizib qo'yishi mumkin. Shu bitta gap bittasiga tanlab beramiz. Unga kuch bag'ishlaydi va ishlatadi o'sha metodni. A boshqasiga bersak, uni naborot uxlatmay qo'yadi, boshqa qilar. O'sha taraflari bizni ikkilantiryaptiki, biz avval insonni o'rganib, ungagina va ungagina mos videolarni tanlab bermoqchimiz. Masalan, bizda bir 70 ta, 80 ta video psixomet klinikasi tomonidan, men tomonimdan, shogirdlarim tarafidan upражненияlar, tomoqqa tiqilib qolish qo'rquvi, fagofobiyalar yoki uxlolmaslik qo'rquvi, yopishqoq fikrlar qo'rquvi har bittasiga biz video ishlab chiqardik. Lekin uni endi qanday beramiz? Qanday onlayn o'zlari o'tirib olib, hali tuzaladigan qilamiz. Masalan, sassofobiyalarda sassofobiyalarda bitta konsultatsiya bilan ish bitmaydi. Uni butun xarakteri va xarakteristikasi o'zgarishi kerak. Endi unda navıklar, ya'ni hayotda o'zini boshqacha tutish uslublari paydo bo'lishi kerak. Uslub bor qiyin degan bilan paydo bo'lmaydi. U chaqlanishi kerak. Bugun bajaromadi, ertaga yaxshiroq bajardi. Indin bajaromadi, undan keyin kuni undan ham zo'r bajardi bo'lishi kerak. Sotsofobiyalarda. Endi bizlar O'zbekistonda bu kasalliklar haqida bazaviy bilimlar yo'q. Shu kasallik bilan ishlaydigan mutaxassislar qo'lida bazaviy materiallar yo'q. Endi qo'yaveringki, kasalga beriladigan bazaviy materiallar yo'q. O'zi asli kasalga bazaviy materiallar beriladigan jamiyatlar bor. Ya'ni senda depressiyami? Shuna boradi, shuna bor o'zi. Sog'liq haqidagi kitoblar degan bo'lim bor. Boradi, hozir tushkunlikka tushib turibman u kundan beri. Shuna kitobini oladi, uyga borib, kundaliklariga, savollarga javob berib, o'zini o'sha kitob bergan resurs bilan kuchini ko'tarib oladigan kitoblar bor. Chet ellarda. Bizda yo'q bu kitoblar. Stress nimaligini, undan chiqib ketish nimaligini oddiy bitta kundalik tarzida. Ya'ni ejidnevniklar bo'ladi-ku, boshqalar qo'li ko'tarib yuradi. Ejidnevnikda bugun 1-yanvar, orqasida 1-yanvar kuni nima qilasan? Bugun 2-yanvar, bugun 2-yanvar kuni ruhiy salomatlik uchun nima qilasan? Upражненияlari bor, o'zing haqingda yozib chiqish qaydnomalari bor. A biz O'zbekistonda hali bu narsalar qilinmagan. Kim qiladi? Qachon qiladi?
Demek savolimizning ikkinchi qismi sifatida Zebunso Ahmedovaning maqsadlari kelajakdagi degan bo'limiga bularni qo'ysak bo'ladimi? Qaysidir ma'noda. Ha, men worksheet, workshop deymiz, o'sha kundaliklar. Kundaliklar qilish jarayonida ham ko'p ishladim. Bor bu kundaliklar. Ammo masalan boshqa sahifalar kuzataman. Sahifalar kuzataman. Xalqga beminnat yordam beryapti degan blogger bo'ladimi? Ha, yo menga o'xshagan bir mutaxassis bo'ladim. Uni rag'batlantirishadi. Rag'batlantiradi. Ani nimasini qo'yib qo'yadi, nima deydi, kartasini qo'yib qo'yadi, rag'batlantiring. Bu siz salomatligingiz uchun nimadir yaratdi bugun deydi. O'sha rivojlangan mamlakatlar uni rag'batlantiradi. Bizda yo'q. Bizda unaqa narsa yo'q. Bilmadim, balki men shunaqa deb o'ylarman. Ya'ni ruhiy salomatlik uchun ishlayotgan insonni rag'batlantirish degan narsa hali O'zbekistonda rivojlanmagan. Vaholanki, Zebunso Ahmedova kasbiy faoliyatidan kelib chiqib, jamoani ushlab turish faoliyatidan kelib chiqib, O'zbekiston qonun sifatida soliqlarni butunlay to'liq to'g'ri to'lab ishlashdan kelib chiqqandan tashqari yana xalqga mamlaqa ishlar qilish uchun juda katta manba, juda katta resurs, juda katta finansiyaviy resurslar kerak. Endi bizni dinimizda, e'tiqodimizdan kelib chiqib zakot deydi, hali pulni berish deydi, boshqa deydi. Har doim o'sha nima deydi, qatta yetim bor ekan deb qidirishadi, qatta nima bor ekan deb qidirishadi, shu pulimizni beraylik yetimga deydi. Vaholanki yetimlarni davlat ham qo'llab-quvvatlaydi, qo'ni-qo'shnisi ham qo'llab-quvvatlaydi. Yana bitta yetimlar bor. Ilm yo'lidagi yetimlar bor. Ular hech kim qo'llab-quvvatlamaydi. Ular ham yetim. Ular o'zlarini o'zlari qo'llab-quvvatlaydi. Lekin zo'r yetimlar ular, chunki payg'ambarimiz yetim bo'lganlarda. Yo'q joydan biror narsa qila oladigan yetimlar. Shu payg'ambarimizga o'xshagan yetimlar, hamma tarafdan qo'llab-quvvatlash oladigan yetimlar boshqa. Bizga o'xshagan hech qattan qo'llab-quvvatlab ololmaydigan payg'ambarimizga o'xshagan yetimlar boshqa. Ya'ni ilm yo'lidagi insonlarga ma'rifat, ziyo hali bir to'g'ri yo'lni tanlash yo'lidagi. Va yana bitta siz beradigan savollarni ichiga savol qo'shib ketay. Nimaga Zebunso Ahmedova mana shu 50 ming auditoriya bo'lyapti. Bu spets auditoriya hisoblanadi. Spets auditoriya degani bu kanalda sog'lom odam qolishi mumkin emasdi. Har kuni depressiya haqida gapirsa, bir kunmas bir kun bitta odam depressiya ham yo'q-ku deb chiqib ketadi. Shuning uchun mana spets auditoriyaga nimaga dorilar haqida gapirmaydi? Psixiatrman deydi-ku, nimaga dori? Uyquga nima dori kerak? Uni qanday asorati bor? Nimaga gapirmaydi? Gapirmasligimiz sababi bizni O'zbekistonda dori sotib olish imkoniyati bemalolroq va bu yaxshi emas. Bizni dorilarimiz ham oddiy dorilar emas. Uni bilib bilmasdan qo'rqorona ana nimada aytvordi-ku? Videoda aytvordi-ku? Degan narsa. Masalan, ya'ni kasallikka tashxis qo'yib yoki bo'lmasa video orqali yoki telefonda hech qanaqa tavsiya qilinmaydi, dori. Mumkin emas. Qanaqasiga mumkin? Mumkin emas. U psixotrop dorilar hisoblanadi. Agar men o'sha prosta o'sha dorini qanaqaligini ta'sir mexanizmini aytib bermoqchi bo'lsam ham, borib kimdir aytdi-ku deb sotib olsa, u qatan bilding. Ana doktor aytuvdi. O'zi psixotrop dorilarni tavsiya qiladigan mutaxassis qaysi? Psixiatrlar. Ammo hozir o'sha neuroleptiklar deb ataymiz. Aytaylik, antidepressantlar deb ataymiz. Narkotik sifat benzodiazepin guruhidagi dorilar deb ataymiz. Ular narkotik sifat dorilar hisoblanadi. Ana o'shalarni
psixiatr, faqat psixiatr yozolar. Lekin o'sha yengilroq ko'rinishidagilarni, masalan, antidepressantlarni sioz ko'rinishidagi larini nevropatologlar ham, aytaylik, zarur bo'lib qolgan ginekolog ham yozganini ko'ryapmiz. Va bu haqda qonun bir qiyozma degan cheklov bermayotgan bo'lishi mumkin. Ammo ular bilib turib yozishmaydi. O'zlari biladi, bu dorini yozdimi, uni nazorati, uni javobgarligi juda kuchli ekanligini bizani o'sha aytaylik endokrinologimiz ham, ginekologimiz ham, aytaylik, kirurglarimiz ham, onkologlarimiz ham biladi. Va yozishmaydi. Uni faqat psixiatrlar zimmasiga olib, shu har kun ishlatib yurgan dorisi bo'lgani uchun yoza oladi. Va o'sha dorini sotib olish imkoniyati Amerikada yo'q. Dorini yozdimi? Yo'q, ola olmaydi. Qayerdan olar? Retsept yozib, bu yoqdan doktor retsept yozsa, o'sha retsept farmatsevtika saytida shunaqa retsept yozildi deb keladi o'zi. Ya'ni ulangan. Mana meni retseptim, men retseptim. Farmatsevtika savdosining saytiga ulangan. Men yozdimmi? Yo'qda ko'rinadi, ular o'sha doriga doktordan zaifga keldi dedi. Doktor 30 ta bo'lsa 30 ta yozadi. 32 ta 33 ta bera olmaydi. Doktor yozgan dorini doktor yozgan sonda beriladi. Biz unaqa bo'lmagan uchun men yozmayman, men aytmayman ham. Shuncha menga aytishadi-da, nimaga dorilar haqida aytmaysiz? Ayta olmaymiz. Bu opasin dorilar. Xo'p, suhbatimiz so'ngida aynan sahifa kuzatuvchilariga so'zlaringiz aytib berishingiz mumkin. Men bola tarbiyasi bo'yicha ham yaxshi mutaxassisman. Aytadi, kimdan tarbiyani o'rgan? O'zining bolasining tarbiyasi bo'lsa. O'g'lim Westminster bitirgan, bir katta tashkilotda ishlaydi. Qizim Singapurskini bitirgan, u ham kattaroq tashkilotda ishlaydi. Kichkina qizim Westminsterga o'qishga kirdi hozir. Kelinim Westminsterni bitirgan. Har biri 2 ta, 3 ta, 4 tadan tilda biladi. 3 ta nevaram bor. Turmush o'rtog'im, onam borlar mana hammasi Allohga shukr, bir xudoni bir erka bandasiman. Hammasi xudoga shukr yaxshi. Va shu yo'lda o'zim bolam qanday tarbiyali? Qanaqa qilsam bu o'qiydi? Qanaqa qilsam to'rtta tilda o'rganadi? Qanaqa qilsam bu umrini zoya ketkizmaydi deb o'zim bola tarbiyasi haqida kitoblar yozganman. Kamida bir 5-6 kitob yozganman. Kichkina boladagi katta qo'rquvlar, tarbiyasi tarbiya, ertak terapiya, bolalardagi og'ir muammolarda psixolog yordami, faqat ajrimdagi bolalar, ana 5 tasini sanadim. Bu bolalar uchun. Bolalar uchun. Undan tashqari chiqmayotgan bitta kitobim bor. Nimaga bolangiz gapirmaydi va nimaga bolangiz giperaktiv? Degan kitob yozganman. Chiqmayapti. Buni chiqish uchun kamida 2000, 3000 dollar pul kerak. Bitta kitob chiqishi uchun. Tayyor turibdi, lekin men chiqara olmayapman. Va er-xotin muammolariga 8 ta, 10 ta kitob yozganman. Qo'rquv bo'yicha bitta kitob yozdim, bitta worksheet, o'sha workshop deymiz, anaqa kundalik yozganman. O kundalikda har kuni bugun nima qildim, qo'rquvdan chiqish uchun upражнениялар hammasi yozilgan ular. U ham chiqqani yo'q. U ham sanashdi, где-то oldingi yil sana berishganda 26 million deyishganida o'shani chiqishini. Bu yilgi hisobda 1.2 millionga boradi chiqishi, o'sha bitta kitobni chiqishi, mingta donasi chiqishi. Bularni yozib tayyorlab qo'yganman, lekin chiqarganim yo'q. Mana shu kitoblarni chiqishi va xalqga yetib borishiga mana bu keyingi mana loyiha. Qatdan yordam, qanday ko'mak, bitta Alloh endi uni rizqini, yo'lini ko'rsatadi, no o'sha yo'lda yana harakat qilaman. Mana men bitta mana bu nizos rahbarni berib yubordim. Mana mash kitob kichkina bo'lib chiqqan, bunaqa rahbarlar uchun kitoblar
keyin bitta bir rahbar men O'zbekistonda hurmat qildim o'sha kompaniyani. Endi otini aytmayman, reklama bo'lmasin deb bir bola yugurib keldi. Zemin Sapani ofisimi? Ha, Zemin Sapani ofisi. Mashaq kitob bor ekan. Ha, bor. Bizga 2 pachka bering. 2 pachkasi 80-90 ta. Nimaga aytsa, biz hammam shuni o'qib chiqishimiz kerak ekan, deshtida. Hayron qoldim. Men bilardim O'zbekistonda o'sha kompaniya liderlardan biriligini. Lekin o'sha kompaniyaning ichida o'zini boshqarish uchun kitob targ'ibot qilib, kitob o'qigin deysi menga. Men bekorga ham shu Alloh nazar tushmagan ekan. Alloh nazar tushish uchun ilmi bor ekan deganman. Mana shu kitoblarni endi mana qalin muqovali ko'rinishda, yana qo'shilgan variantlarda chiqarmoqchiman. Mana auditoriyam ichida nashriyotga bog'liq, kitob savdosiga bog'liq hamda bizni sayt sahifamizni rivojlantirishga, bizni mana shu odamlarning ruhiy salomatligini rivojlantirishga odamlar bo'lsa, menga va sizga murojaat qilsin, telefonlaysiz. Albatta, quyida yozib qoldirilgan telefon raqamlariga bemalol murojaat qilishingiz mumkin, ya'ni hamkorlik masalasida va bu eng to'g'ri yo'l ilm yo'lida hamkorlik qilish deb o'ylayman. Va o'ylaymanki, bugun yo'q, hozir oxirgacha bitta gapim bor. Va men mana shu auditoriyadan tashqari bola tarbiyasi, er-xotin muammolari, nikoh muammolari, yopiq kanalda endi doktor bo'lganligimiz uchun jinsiy buzilishlar muammolari, psixologik jinsiy buzilishlar muammolari haqida ham kanallarda alohida ochish niyatim paydo bo'ldi. Chunki qo'rqqan odamga bola tarbiyasini aytsa, "Hey, bolang nariyoqqa qo'y, yani qo'rqqan odam nima deydi? Ol nariyoqqa qo'y, qo'rquv keldi" deydi. U ko'ziga ko'rinmaydi. Ya'ni faoliyatini boshlayotgan, ya'ni siz bilan hamkorlikda faoliyat yuritmoqchi bo'lgan mutaxassis, yaxshi mutaxassislar ham murojaat qilishsa bo'ladimi bu soha bo'yicha? Men bu haqda o'ylamadim. Men bitta narsa haqida o'yladim va bizni programmistimiz bilan shuni maslahatlashdimki, men bola tarbiyasi haqida, o'smir tarbiyasi haqida, er-xotin muammolari, krizislar haqida alohida kanal ochib, o'sha kanalga hozirgidek mana shu vahima haqidagi o'sha Zemin Sahmedova kanalidagi endi faqatgina bola tarbiyasi, faqatgina o'smir tarbiyasi, faqatgina o'sha kasb tanlash muammosi haqida podkastlar, videolar, bilimlar berib bormoqchiman va o'shaning ichida endi kitob o'qishni ham targ'ib qilmoqchiman. Endi boyagi savolingizga yana ozgina qaytmoqchiman. Qachon insonlar aldanmaydi ekspert bo'lish uchun? Qachonki ularda tarozi paydo bo'ladi. Tarozini faqat kitob beradi. Ya'ni kitobda ichidagi bilimlarni paydo qilgandan keyin shu bilimlar asosida gapiryaptimi bu kurs? Shu bilimlar mana Google kompaniyasi nimaga dunyoni qamrab oldi? Nimaga Nissan dunyodan ketmayapti? Nimaga Toyota kompaniyasi dunyodan ketmayapti? Ularda ichida qanday psixologiya bor? Va o'sha dunyo tan olgan psixologiyani kitoblarini ozgina bo'lsa ham bilimlar xalq ichiga kiradiki, ular o'zlari ekspert bo'lib aldanmaslikni boshlaydi. Bu joyda albatta mutaxassislarning ham o'rni katta deb o'ylayman. Ya'ni deyishadiki, zulmatni la'natlaguncha unga bitta bo'lsa ham sham yoqing degan ibora bor xalq orasida. Ya'ni bu shamni yoqish albatta shu sohaning ichida yurgan yaxshi ekspert mutaxassislarga ham bog'liq. Ya'ni shu zulmatni yoritish uchun. Endi o'sha shamni masalan xalq orasiga kirgizib ko'rdik, bola tarbiyasidan kitoblar yozdik, qo'rquv va himoyalarga yozdik. Endi o'sha shamni balkim meni eshitayotgan mutaxassislar mana gapimni yoqtiradimi, yoqtirmaydimi? Endi studentlarning ichiga ham o'sha shamni yoqmoqchimiz. Mana bizda birinchi kitobimiz, psixoterapiya kitobimiz paydo bo'ldi. Makterapiya degan. Bundan keyin gipnoterapiya, bundan keyin yana sxematerapiya yoki bundan keyin kognitiv behavioral terapiya degan kitoblarni ham sekin-sekin o'zbek tilida o'zbek studentlariga yozishni mo'ljallab turibmiz. Suhbat uchun kattakon rahmat. O'ylaymanki, bugun kuzatuvchilarimiz tomonidan berilgan ko'pgina savollarga javob ola bildik.
Ve bu bunaqa turdagi podcastlarımızı devam ettirishni xohlardik. Agar sizda ham aynan mutaxassislarimiz, markazimiz mutaxassislariga yo'llanadigan savollaringiz bo'lsa, albatta izohlar qismida yozib qoldirishingiz mumkin. Va bu savollardan kelib chiqqan holatda va sizning aynan bu podcastimizda ko'rsatgan aktivligingizga nisbatan biz bu loyihani davom ettirishga yana ham turtki bo'lar deb o'ylayman. Kattakon rahmat suhbat uchun. Salomat bo'ling. Bizning savol beradigan mutaxassisimiz Turkiyaning Halich universitetining magistri, bizi hozir xodimimiz va Turkiyada klinik psixologiyani juda ham yaxshi o'qib O'zbekistonga katta bilimlar olib kelayotgan Halich universitetining magistri Elchinbekka katta rahmat aytaman. Bizni qo'llab-quvvatlash tarzida kanalimizga obuna bo'lib va sizning ham yor birodarlaringiz, qarindoshlaringiz, tanishlaringiz mana shu kanal dagi yaxshi ma'lumotlarni olishiga yordam beradi va keyinchalik bola tarbiyasi, o'smir tarbiyasi degan biz ochgan kanallarga ham obuna bo'lasiz degan umiddamiz.